Assalomu alaykum. Xonadoningizga bahoriy kayfiyatni tilagan holda Munavvar kun yana sizlar bilan birga. Qozonlarda qaynar sumalak, ko'chalarda pishmoqda chalpak, qaldirg'ochlar ham kelib tiqarang. Azizlarim, Navruz muborak. Yashayapmiz go'zal bo'stonda, gullarga boy jannat makonda. Bugun Navruz Qirg'izistonda. Azizlarim, Navruz muborak. Aynan kun bilan tun birlashgan, shu bilan birgalikda ajoyib bir bizga bahoriy kayfiyatni tilagan Navruz ayyomingiz muborak bo'lsin deb qolamiz va bugungi ko'rsatuvimizni aynan mana shunga bag'ishlaymiz. Shu munosabat bilan biz bugun studiyamizga Navruz, Navruzning mohiyati haqida ma'lumotlar olish va suhbatlashish uchun filologiya fanlari nomzodi, dotsent Bobur nomidagi O'zbek musiqali drama teatrining badiiy rahbari Ravshanbek Tursunovni taklif etganmiz. Xush kelibsiz Ravshanbek aka. Rahmat. Studiyamizga bejizga taklif etmadik. Bugungi ayyom muborak bo'lsin deb qolamiz. Aynan Navruz hammamizga birdek muborak bo'lsin. Albatta, men taklifni eshitib bir ikki marta xursand bo'ldim. Sabab birinchi taklif uchun, ikkinchi men bunaqa intervyulardan sizga xabaringiz bor. Shu adabiy, ilmiy masalalar bo'yicha kelardim, deymi? Shu yo'sinda shu mavzuda takliflar ko'p bo'lgan. Ko'p suhbatlashganmiz. Endi manaqa bayramona kayfiyatda, bayram arafasida, manaqa ulug' xalqimiz ulug' bayrami yuzasidagi bo'ladigan suhbat uchun ham men juda xursand bo'ldim. Aynan mana shunday ma'lumotlarni olish, bizni xalqimizga, shu bilan birgalikda kelajak avlodga uni mohiyatini tushuntirish uchun sizdek aziz ustozlarni taklif etish biz uchun ham albatta sharaf. Rahmat, katta rahmat. Ravshanbek aka, bilasiz, aynan mana shu Navruz bayrami Sharq xalqlari orasida juda ham katta bayramlardan biri hisoblanadi. Ya'ni yangilanish, yasharish bilan birgalikda yangi yilni boshlanishi hisoblanadi Sharqda. Shu munosabat bilan bugungi kunda aynan Navruz bayrami o'zasida qanday bayram ekanligiga to'xtalib o'tsak. Endi Sharq xalqlari, umuman musulmon mamlakatlari o'rtasida bayramlar juda ham ko'p. Endi shu bayramlarimizni eng haligi bir oliy bayramlardan bittasi bu Navruz deb bilaman. Sabab bu yangilanish, uyg'onish deb boya chiroyli ta'rif berdingiz. Bir necha oylar mobaynida o'sha qishdan chiqib, yangilikka, bir yashillikka intilishga oshiqib turgan mehnatkash xalqimiz, o'sha umuman hammani bayrami bo'lib hisoblanadi. Navruz so'zi o'zi fors tojik tilidan olingan o'sha ta'rif so'z bilan belgilanadi. Nav degani bu oldi qo'shimcha bo'lib, tojikchada yangi ma'no, yangi deganini. Roz bu kun. Demak, yangi kun. Yangi kunning boshlanishi. O'sha 21 martdan boshlab, ya'ni 21-22 da tun bilan kunni teng kelishi. Bu o'sha Navruzga to'g'ri keladi. Shuning uchun qadim-qadimdan boshlab bu bayramni xalqimiz o'sha yasharish, yangilanish, bir o'zgarish, bir chiroyli, bir yaxshi kunlarni kutib olishdan oldingi bu taraddud degan ma'noda yangi Navruz bayramini o'zlarining eng sevimli bayramlari deb bilishgan. Aynan bugun mana biz kun bilan tunni birlashgan kunida turibmizda. Aynan bu kun bu boshqacha, ya'ni mana shu qisqa kunlar, uzun tunlar, ya'ni sovuq, izg'irinli kunlardan keyin bir boshqacha shukuh bilan qabul qilingan kunda, aynan buni tarixiga ham bir nazar tashlab o'tsak, yana ham yaxshi bo'lardi. Albatta, albatta, juda to'g'ri. Chunki aytib o'tildi, o'sha qishda, qahratonda, endi bu yil uncha qish bo'lmasa ham, baribir qish oyida endi. Albatta, yasharish, yangilanish yo'qda. Daraxtlarni so'payib turishlari, albatta, qishda baribir o'z atrozi bilan qish. Lekin shu daraxtlarga jon berishda, aytaylik, atrofga jon berishda, o't o'lanlarga jon berishda, ularni bir kishi ruhiyatini, odamni kelajagini, insonni ruhiyatiga bir hamohang qilishda shu Navruzning ahamiyati katta. Shuning uchun buni bir shodlik bilan, e'zoz bilan kutib olinganda va bu bayram endi tarixi jihatdan juda uzoq asrlarga borib taqaladi. Endi Sharq xalqlari, dastlab bu Sharq xalqlarining umumiy bayrami sifatida o'sha
itiraf etilgan. Keyinchalik esa bu dunyo miqyosida, xalqaro miqyosida ham Navro'z bayrami hamma uchun bir bayram ekanligi aytilgan. Bu bayramga turli e'tirozlar ham bo'lgan ma'lum bir vaqtlarda. Lekin bu e'tirozlardan qat'iy nazar o'sha tarixan jihatdan ham o'sha Navro'z o'sha tarixiy manbalarda berilishcha ham o'shunaqa bir yasharish, yangilanish, bir odamlarga bir yaxshilik olib keladigan, umumiy olganda o'shunaqa yaxshilikning bir sharofatini olib keladigan, tirikligining bir quvvatini olib keladigan bayram deb nishonlangan va shu kungacha bu bayram ommalashib katta-katta tushga aylanib, bu katta ommaviy sayillarga, ommaviy aytaylik bayramlarga, hatto davlat miqyosidagi bayramlarga aylanib ketdi. Buni bir masalan biz student vaqtimizda bu 70-yinchi yillarning o'rtalari bo'lsa, bu bayram shunchaki oddiy bayram bo'lardi xolos. Unaqa davlat miqyosida nishonlanmasdi. Navro'z degan bayram shu haqida aytilib qo'yilardi-da, bir ayrim bir she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan bir soatcha, bir yarim soatcha shu bayram nishonlangan. Lekin keyingi davrlarga kelib, hamma sharq mamlakatlarida, xususan O'rta Osiyoda bu bayram katta ommaviy bayram. Hatto buni o'sha prezidentlarning maxsus qarorlari bilan yoki o'sha prezident apparatlarining maxsus qarorlari bilan o'tkaziladigan, hokimiyatlarning qarorlari bilan o'tkaziladigan katta ommaviy bayramlarga aylanadi. Aynan tarixi buni nechinchi yillarga, eramizdan avvalgi yillarga to'g'ri keladimi yoki undan keyingi yillarga? Ma'lum bir yilni ayta olmaymiz. Lekin o'sha tariximizni eramizdan avvalgi asrlarda ham shu bayramning elementlari bo'lgan. Lekin keyingi davrlarga kelib, ayniqsa qadimgi o'sha asrlarimizning boshlanishiga kelganda boshlab bu bayram ommaviy tusga kirgan. Bu asosan aytdik-ku, sharq mamlakatlarida, xususan aytaylik Eron mamlakatlarida, boshqa mamlakatlarning ham ko'pchiligi mana Turkiya mamlakatlarida yoki bo'lmasa boshqa o'zimizning O'rta Osiyo mamlakatlarida shu bayramlarning elementlari o'sha davrdan boshlanib, keyin-keyin esa bu katta tusga o'z davrida kirgan. Lekin ma'lum bir vaqtga kelganda, endi tinglovchilar qanday qabul qiladi bilmadim, sobiq sovet davrida bu bayramga uncha e'tibor kam qaratilgan. Aytdim-ku bo'ya. Shunaqa bir oddiy bayram sifatida etilgan. Lekin mana mustaqillik sharofati bilan o'sha o'tish davrida ham bu bayram mana xabaringiz bor, kundan kunga, yildan yilga bu bayram katta bayram tusiga kirib, hatto bu bayramga maxsus qarorlar bilan, maxsus tayyorgarliklar bilan, maxsus programmalar bilan chiqiryapti. Lekin badiiy adabiyotni, xalq og'zaki ijodini kuzatganingizda ham aynan buni Navro'zni bizni adabiyotda ham juda ham ko'p tilga olingan joylari bor-da, to'g'rimi? Demak, o'shundan bilsa ham bo'ladi tarixi qadimgi nimaga taqalishini. O'sha xalq og'zaki ijodi mana juda fikringizga qo'shilaman, qadimdan o'sha xalqning udumlarini, xalqning o'sha tilaklarini o'sha og'zaki ijodda mujassam etilgan. Shuning uchun o'sha Navro'z kelishi bilan shunaqa suv keldi yoki bo'lmasa don chachaylik, rizq ko'z ochaylik degan qo'shiqlar, hayda xo'p hayda degan qo'shiqlar o'sha Navro'z arafasida vujudga kelgan degan taxminlar ham yo'q emas. Chunki o'sha mehnatga chollanadi, ish dalalarda ish boshlanadi. Tirilik, ekin chachiladi, urug' chachiladi, ekin ekiladi. Mana shular o'sha buni juda ham o'sha qadimgi xalqimizning bayramlari qatoridan ekanligi buni shu fikrlarimizga yaqqol misol bo'la oladi. Demak, O'rta Osiyo xalqlari dehqonchilik, chorvachilik bilan shug'ullangan hisobiga aynan bu kunni boshqacha bir tarzda kutib olishga yaxshi niyatlar bilan. Albatta. Rahmat katta. Aynan mana siz aytib o'tdingiz, boshqa millatlarda, boshqa davlatlarda ham juda katta nishonlanadi deb. Farqlari ham bo'lsa kerak, agar siz masalan filolog sifatida kuzatgan bo'lishingiz mumkin, Eronda, O'rta Osiyoda yoki bo'lmasam boshqa Afg'onistonda qandaydir bir boshqacha o'zgachaliklari bormi, farqlari? Albatta, farqi bor. Sabab endi har bir millatni, har bir davlatni o'zini haligi milliy udumlari, qonun qoidalari borligi sababli ham o'sha bayram har bir millatni o'ziga xos, har bir davlatni o'zini qonuniyatiga xos tarzda rivojlangan joylari yoki o'tkazilgan vaqtlari ham bo'lgan. Mana aytaylik, bizda turli sayillar bilan yoki bo'lmasa o'sha sumalaklar bilan yoki bo'lmasa xalimlar bilan shuni kutib olinsa,
başka devletlerde, xüsusən şu uzak şark, bu şark memleketlerde ise, ular niyem özüge has tamamları, özüge has usulleri bilen. Kiyin ular da köprak oşu, aligi kıştan yazge çıkışke köprak urgu berilgenligi, baharge ötüşke, şunu körüşümüz mümkün. Kiyin oşu libaslar meselesi de ularını özüge hasligi, bayramlarge atap, navruzge atap, kiyimler, mahsus kiyimlerini kiyip ya ki, şunaka mahsus körünüşler bilen, mahsus programmalar bilen tergeliydiyim, anca farklar var. Lekin umumi agende, hammanın maksadı bitti, hamma halkının, o şu Navroz bilen, Navroz'un nişanlı edilen halkların maksadı, şu yakşı künge, yakşılıkke, trilikke, şu steriliğinin zinnatı bugün, şu bayramge intiliş, umman umumilikke alıp geledi. Rahmet gitti. Bugünkü günde, Navroz'un mahiyatını kaçınlık derecede anglayabız ve avlatlarına kaçınlık derecede yetkizip bir olayabız diye buyduk. Ha, bu yakşı saval oldu. Bugünkü günde hem Navroz'a cüda itibar katta, haklar ortasında. Lekin indi şu mahiyatını nima üçün bunu ötküzü yapmış? Ya ki bu mesela nima üçün Navroz hakkında köp gapir yapmış? Ya ki Navroz'un şuna akılım nişanlar şart mı? Degen savallar tuğuladı da. Keyin siz bilen biz bana itiraf ettik, lekin itirazlarım yokmaz da bugünkü karata. Şunun için biz her bir narsadan doğru xulosa çıkarışımız gerek. Her bir narsanın yaxşı tamamını kabul kılışımız gerek. Kaysi yaxşı tamamını? Şu hazırgi avlatke şu bayram nima beradi? Ya ki bu mesela şu bayramı ötküzüşümüzden bir de maksat borç gerekti. Aytaylik, men şunu dedi bu öyleymen ki, bu karımdaşçılık rişteleri cipsliydi. Bu bitti katli iş. Hemen bir cahaya yıkadı. Ki mahallelerde, köçelerde top top buluşup, bana kalitif buluşup, sumalekler kılışadı. Adamlar ortasında münasebeti yakışlıydı. Albatta, kışlı günü de, yani gün kısa payetlerde birbirle görüşemeyken, birbirle hala hala soramayken konu başladı. Hala hala soranadı. İnekin şu bayram münasebeti bilen ayrım bana halde haber alış kereyi bugün kekseler, nogironlar, kasallarni bir eski alınıp, yani daim eski alınış gerek. Belki alohida eski alınıp haber alınadı. Demek bu ya mali muruvvat deb şey bo'ladi. Demek kollektivchilikka, umumilikka, muruvvatga, shunga o'xshagan narsalarga chaqira olish kerakligi. Bu faqat o'yin kulgi emas. Bu o'rtaga tushib raqs tushish emas. Bu shunaqa birdamlik, birlik. Keyin mana aytaylik bitta mahallada 3-4 xil millat yashaymiz da biz shunaqa mahallada turamiz. Lekin o'shunaqa Navroz sayllarida haligilar hamma bir bo'lishadi. Bu demek millatlar o'rtasidagi ittifoqchilik, do'stlikni ham hali qamrab oladigan bayram. Qani qolgan bayramlarda bunchalik yig'ilolmaymiz. Yig'ilolmaymiz. Lekin bu bayramda shu chaqirilsa qo'shnilar chiqadi. Endi oddiyroq qilib aytsak-da bunga rasmiy tus berishimiz kerak emas. Lekin buni mohiyatini boyiga savolingiz yo'q. Agar buni chuqur ildizlarini izlaydigan bo'lsak, demak o'zaro ittifoq, o'zaro muruvvat, qarindosh urug'chilik va boshqa-boshqa ko'p narsalarni shu bayram tufayli sanash mumkin. Oddiygina bir misolni ham aytib o'tish mumkin. Shu yo'lda oddiy bir misol sumalek tayyorlansa ham, aynan mana shu sumalekdan ozgina bo'lsa ham, bir chinida bo'lsa ham yoki bir piyolada bo'lsa ham og'iz tating deb boshqa birlarga ulashish bu ham qandaydir bir hali yaxshilikni bir belgisi mi, shirinlik tarqatish bu albatta. Ham shirinlik, ham bu saxovat belgisi, mehr belgisi. Shu ilinasizda kichkina piyolada bo'lsa ham, chekadagi qo'shningizga ham olib chiqiladi. Ya ular sizga olib chiqadi. Bu ham bitta hali shirinlik belgisi. U haligi masalan u sumalakka nisbatan haligi bu bir noto'g'ri fikr bo'lmaslik kerak. U ovqatga anaqa qilishmas bu. Unga haligicha oshcha anaqa e'tibor emas. Bu yerda faqat o'sha sumalak orqali bu o'zi mehr oqibat kuchi. Ko'pchilik pishiradigan bo'lgani uchun. Ko'pchilik pishiradigan bo'lgani uchun mehr oqibatni o'lchov deb qaraylik. Ikkinchisi, yana men shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, zamonaviy tomondan, agar meditsina tomonidan oladigan bo'lsak, sumalakda juda ham katta vitamin bor. Shuning uchun yilda bir marta qilinadi.
Şu vitamin bahorda tartışki arzıydı. Kıştan haligi vitaminler kemeyip turganda sömele kılınadı mı? Yine onu hoplap içilse, ya ki bu mesela yakşı tanavul itilse, şimdi beni okuyanlarım boyunca, şu 5 yıl geçe, 4 yıl, 3-4 yıl geçe, o şu sümelekini vitaminleri adam organizmine katta fayda keltirirken. Bana bu yan bitti katta, bir alege, medisina tamamen ahamiyeti demek için. Rahmat katta. Bugünkü günde aynen Navroz'un ommavi nişonlanışı, başka bayramlar nisbatan boya aytib o'tdingiz, aynan birdamlik boshqa bayramlarga nisbatan. Lekin farqlar ham bor-da, milliy o'yinlar qandaydir bir. Albatta, farqlari bor. Masalan, bayramlar ko'p. Lekin ha, milliy taomlar pishiriladi. Sumalak emas, aytaylik, halim qilinadi. Endi halim bizda o'shda kamroq. Halim ham o'shnaqaligi bizni xalq tilida aytganda ilik uzdi paytida foyda bo'ladigan ovqat. Endi go'shtdan, xamirdan qilinadi endi u ham. Keyin chiroyli mana oshlar damlanadi, aytaylik, mehmondorchilik bo'ladi. Bular endi o'z yo'liga ko'k chuchvara. Endi ko'k bilan chuvja ko'p xil ovqat qilinadi. Ko'k chuchvara birinchi navbatda, ko'k somsa, ko'k pirashka deymizmi? Ko'kdan nima kerak bo'lsa, o'sha sumalakka bilan birga yondosh qilib qilinadi. Bu ham katta bir o'zgachaligi deymiz. Keyin yana bir o'zgachaligi har bir millatda shu bayram bo'layotganda halk ağzaki icadından faydalanadı. Ünitülüp ketiyatken halkımız, indi yaşlarımız mı, kettelerimiz mi, ayrım halk ağzaki icadını köpünü ünit varamız da bazen. İndi ünit variyatken durumuz, bazen şunlar hani eski alınadı. Eski yarıyorlarımız, eski ayteylik, o şu laparlarımız, ait şularımız, Navrozga bo'lgan haligi ehtiromlarimiz shu bayram orqali yana tiklanadi, yana o'ziga keladi, yana yil bo'yicha Navrozgacha shu davom etadi. Yana bitta narsasi qo'limizga ketmon olamiz, qo'limizga tesha olamiz, lapatka olamiz. Kichikroq bo'lsa agrodimizda, bo'lmasa boqqa chiqib daraxt ekamiz. Bitta daraxt ekamiz, arapasida savobi qancha. Gul ekamiz. O güldan bahra alamız. Bana şahsen uzman üyde darak işlerine, gül işlerine karıştı yakışık görüyorum. Şimdi Navroz Arapası'da bunlardan boşlanadı da şimdi. Çünkü kameran havaya... O şimdi alıp geledi. O şimdi alıp geledi de. Şu an bitti katta işte. Hani cismani cihattan hem bu adamın fayda verirdi. Küçük işler gerek, yerlerini çöpüş gerek, karış gerek. Havliye bir başkaca faiz. Faiz verirdi, köçeye. İne bu haligi... ilmiy tilda aytganimizda sanitariya gigiyena qoidalariga ham shu bayramni ta'siri kuchlik. Tozalaymiz, daraxtlarni oqlaymiz, ko'chalarni tozalaymiz, shanbaliklar o'tkazamiz. Bu Navrozga atab qilamizda. Demak, yangi kunga, yangi yilga o'tish arafasida. Ha, albatta. Bu ham katta bir o'sha mohiyatlardan bittasi deb bilaman. O'zi doim qilinish kerak bu. Lekin Navrozga alohida e'tibor bilan qilinadi. Hali qishda surib kelib ishlar ham ko'payib qoladi-da. Shuni deb tushunaman. Rahmat katta. Navrozda o'ziga xos udumlar. Endi udumlarni aytdik. Endi udumlar jahat burunda ko'p udumlar bo'lgan. O'shalarni eslatib, albatta, endi zamonaviylashib ketdi. Hozir bu tarixga nazar tashlab turib, biz avlodlarimizga shu narsani yetkazishimiz kerakmi-kin degan o'y keladi-da. Hozir udumlar shu boyaga aytganlarimiz ham o'zi bir holatda bayramlarda sharofati, lekin shunaqa udumlar bo'lganki, aytaylik, o'sha laparlar, poshiqlar dedik. Endi ular hozir unaqa aytilmaydi. Hamma zamonaviy televideniya bor, telefonlar bor. Bu bitta udum bo'lgan. Keyin hani kasallarni, keksalarni xabar olish dedik. Bu ham o'sha yuqorida aytgan fikrlarimiz bu savolingizga ham yana qaytadi. Endi erkaklarning o'rtasida ham qandaydir bir udumlar bo'lgan, masalan, qo'roz urushtirish yoki masalan uloq degandek. Uloq degan bo'lgan. Uloqchi kurashlar bo'lgan. Xalq kurashlari bo'lgan. Keyin o'shunaqa mayli xo'roz urushtirish deyishimiz ham mumkin. Endi lekin ayollar o'rtasida mana aytaylik, o'sha tikkan kashtalarini bir-biriga ko'rsatishgan, bayramga atab gul solib tikilgan kashtalarni, qo'llarni haligi endi u qo'l mehnati bo'lganda endi yo hunarmandlarimiz bayramga atab mana bunaqa chiroyli idishlarni Navroz deb yozib chiqarishgan. Bu ham bitta udum bo'lgan. Endi hozir ham bor bu narsa. Yoki bo'lmasa aytaylik, o'sha
Navruz ga atalgan alohida bir nonlar, yoki masalan bir Navruz deb yozilgan bir shirinliklar, shirinliklar, pishiriqlar bo'lgan Navruz taomlariga ki alohida dasturxon faqat Navruz atalgan dasturxon boshqa bayramlarda dasturxondan farq qilganda. Shunisi ham bitta udon. U yerda sumalak bor, u yerda ko'k chuchura bor, u yerda ko'k somsa bor. Boshqa paytlarda endi o'zimizni hali oddiy aytaylik, har safarga sho'rva edi, oshida bo'ladi aytaylik. Lekin bu yerda o'ziga xos shu narsalar bor. Buni ham o'sha udumlardan biri. Endi keyin mana bolalarga ayniqsa bolalar o'yinlari o'ynatilgan. Varrak uchirishlar. Varrak uchirib, Navruz yozilib, varrak uchilgan, arg'amchi tortishgan bir-biriga bilan kuch sinashib, bu ham yaxshi narsada. Kuchlar tengligi, keyin oq teraymi, ko'k teraylar aytilgan. O'sha ham bitta hali bolalarning tarbiyasiga katta ta'sir qiladi-ku. Bola bu komanda, u komandadan aqlligini tanlab oladi. Uddabronni tanlab oladi. Bizdan sizga kim kerak desa, u haligi lallaganni yoki bo'lmasa bir narsa qo'ldan keladigan emas, kelmaydigan emas, keladiganni chaqirib oladi. Bizga o'shi kerak deydi. Kuch ko'paytiradi komandamiz deydi. Qarang o'yinning mohiyatini. Yoki bo'lmasa o'sha boshqa endi o'yinlar ko'p endi bu o'yinlarni endi biz ham yoshligimizda shu o'yinlar bilan mashg'ul bo'lardik, o'yinlarning ahamiyati bor edi. Keyin aytaylik yana bitta narsa o'sha qo'shiqlar, aytiladigan she'rlar, bular faqat hali bayram uchun emas, bolani nutqini o'stirish uchun. Agar nutqida kamchiliklar bo'lsa, o'shlarni mana tez aytishlarda yo'qotish uchun mana xabaringiz bor, RDLda yedi aytishga qiynaladigan bolalarimiz bor. Shularni ham o'sha udumlarga kiritilganda, "Varrak keldi, yoz bo'ldi", deb ha, aytilganda, demak uni arra so'zini aytishdan ko'ra bolaga varrakda aytish yoki bo'lmasa varrak uchirish degani osonroq. Shu varrak so'zini aytirish bilan ham uni nutqiy faoliyatiga ta'sir bo'lgan. Xalqimiz dono bo'lganda, shu orqali nasihat emas, amaliyot orqali qilishga harakat qilish kerak. Rahmat katta. Aynan bugungi kunda badiiy adabiyotimizda bir kuzatishlar natijasida Navro'zni qanchalik o'rni borligini badiiy adabiyotda. Bahor klassik, klassik adabiyot bilan bugungi adabiyotni. Endi bahor mavzusi bu shoirlarni doimiy hali eng yaxshi ko'rgan mavzusi. Biz endi adabiyotimiz tarixi xohlaylik, xohlamaylik she'riyatga borib taqaladi. Lirika bizda birinchi o'rinda turgan. O'zbek adabiyoti tarixida Navro'zni ta'riflash o'sha qadim-qadimdan, o'sha yozma adabiyot paydo bo'lgandan beri bor bu. Endi aytaylik, Navoiy bobomiz odamlarga shunaqa bayram arafasida yoki bayramona endi bunday oddiyroq qilib aytsak, shunaqa misra bordi Alisher Navoiyda. Har tuning qadri o'lib, har kuning o'lsin Navro'z deydi. Shunaqa tuning qadr kun tuni bo'lsin. O'sha keladigan baraka. Yoki layla qadr bor-ku. Ikkinchisi har kuning Navro'z olsun. Qarang, Navro'z bu zo'r bayramda, kunlarning shunaqa bayramona, Navro'zda yangi kun, yangi kayfiyat bo'lsin degan bir misrani uchratishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa o'zlarining ichki kayfiyatlarini, o'sha bahorni ta'rifini har xil berishgan. Yana Navoiyda shunaqa, endi Navro'z bor, bizda navbahor bor-da. Ikkalasi bitta. Sabab Navro'z o'sha qishni tugashi, bahorni boshlanishi bo'lsa, bahor ham bor bizda, navbahor ham bor. Navbahor ham shu mart oylariga to'g'ri keladi. Ilk bahor. Ilk bahor. Endi aprel bilan mayda bahorda o'ramiz. Shuni farqi shunaqa. Shuning uchun nima uchun navbahor deb ishlaydi? Yangi bahorda, ilk bahor. Endi shuni navbahorda ta'rifida, ya'ni Navro'zda, navbahorda yoki mana navnihol deb ham aytishimiz mumkin. Bu yil ekilgan ko'chatda. Nihalcha. Biz o'shda nihalcha deb qo'yishadi buni. O'zi nihol o'zi. Keyin nimada Navoiyda shunaqa. Navbahor ayyomi bo'lmuş. Men diyori yorsiz.
Bulbul olgandik hazan, fasli gülü gülzarsız deydi. Demek şairinin lirik keçinmeleri şu, na bahar bilen bağlıq, bahar bilen bağlıq. Şimdi mukimide bosa başkaça. Na bahar açıldı güller, sabza buldu bağlar. Demek bağlar kökerdi, na bahar geldi. Suhbet eyleyle kelinler, cöreler, ortağlar. Hani şu çırali suhbetler ge. Yakşı davralar ge, mukimi dostlarını, yakınlarını çağırıyor. Şu ne yapıp geldi, uygun eylik. Çırali geplerden geplaşeylik. Kıştan hani uhulab, üdücüden çıkma gelirler, sırf geçse eylik aşkarı. Gaflat uykusudan tursun, mihnetke aşıksın, yakşılıkke aşıksın. Ya ki bunun seyinde, bana hemen gel, beladigen fırkattı. Furkat'ta fasli nabahar öldü ki eti ben zımıstanlar. Bu kışlı zımıstan deydi. Çünkü hali ki korangı küller köp boladık o. Tün uzun boladık o. Dostlar ganimattır sayretin gülistanlar. Demek nabahar, navruz paytları, arafaları ganimat. Tez de uçup getirdi. Şimdi şu gülistanda sayretiş gerek. Ondan bahra alış gerek. Ya ki olmasa aytaylik, başka adiblerde, hususen beni Nazım'a hanımda, keldi ayyamı bahar, alem gülistandır bükün. Laleler açıldı sahra, bahı bustandır bükün, deydi. Bir ayyam bahar keldi, ilki bahar keldi. Güdem çırali davr buldu. Şu narseden bir zevk alışını şaire takdim etedi ve teklif etedi. Şimdi klasik edebiyatımızda baharını tarifi, onunla birgen itirazlar, itiraflar, itiraflar köprak. O çünkü bahar keyfiyeti şairana keyfiyet, lirik keyfiyet. Şunun için baharını sevmezden, onunla bir fikir aytmazden, ya ki bulmasın onunla bir işare vermezden ötken klasik edebiyatımızda, edebiyat tarifimizde bir icatkarını topalmasak. Aynen. Şunday savol paydo bo'lyapti menda. Nimaga fasllardan ko'proq shu bahorga bosim yasaladi nazmda, aynan she'riyatda. Endalik gullarning ochilishi, yerlarning maysalarining sabza urishi, kun bilan tunni teng bo'lishi, Navruz kelishi, o'sha Furqat aytmoqchi zimistonlardan chiqib gulistonlarga o'tishimizni şu bir yangilik, bir uyg'onish bo'lganligi uchun boshqacha ilhom bir bag'ishlaydigan albatta ilhom bag'ishlagan fasl hisoblanganligi uchun ham bahorga alohida e'tibor bersak. Keyin yoshlikni ham aynan bahorga o'xshatishadi. Ha, endi yoshlik ham endi mana yoshlar yoshi o'tganlar biladi, yoshlik albatta bahor. Chunki hamma narsa o'sha yoshlikka yarashadi-da, orzu havasam, umidam, biror kasbni egasi bo'lishga qadam qo'yish ham o'sha qanday boshlangan bo'lsa o'sha yoshlik davri. Keksalikda o'shini davom ettirish ham yoshlikka xos narsada. Shuning uchun haliga she'riyatda shunaqa narsa bor-da. Yel bo'lib qochding nechun deydi. Sel bo'lib toshding nechun deydi. Munchalar shoshding nechun? Yoshligim, quyoshligim, quyoshga sirdoshligim. Ketib qolding. Demek o şu yaşlık, hani bahari kayfiyette tez de ötüp getirdiğin derslerde şundan önemli faydalanış gerek, zevk alabiliş gerek ve insan o şu yaşlık devrede özünü geleceği için, keksalik için zemin yaratı alış gerek. Keksalik de bu kış desek, yani baharda yerge işlev verip uruh kadasın, bu narsa seni meyve beradı degen düşünceler ham bana şundan gelip çıkan bu sekerek uzasın. Cüda doğru midahan, doğru. Yana bir şimdi bir savollar paydo bo'ladi. Boshqa fasllarga nisbatan aynan bahorni kelinchak deb tasavvur qilishadi. Fasllar kelinchagi degan bir so'zlar ham bor-da. Endi haliga yasanganligiga nisbatan siz filolog, adabiyotshunos bo'lganingiz uchun ham bu savollarni beryapman. Ta'rif berish qandaydir bir boshqacha tuyuladi-da. Albatta, endi bahoriy kayfiyatni boya klassik adabiyotda aytdik. Endi bu kelinchak deyilishi, endi kelinlarimizning liboslari, milli liboslari juda go'zal. Har bir qizimiz shunaqa go'zal liboslar kiyib, har bir uyda bekasi bo'lishini biz tilab qolamiz. Endi o'sha go'zal liboslar ularga yarashsin, mos kelsin. Shuning uchun haligi yerlar ko'kalam bo'lishi, gullar ochilishi,
zaman atrofga, yerga, yaşap turgan yerimizga jilo kirishi o'sha kelin bo'lgan eshikka ham bitta jilo kiradi, yangi mehmon keladi. O'sha qadami qutlug' bo'lsa, keyin o'sha bahorli kayfiyat bo'lsa, doim yaxshilik, o'sha xonadonga hurmat, e'zoz bo'lsa, o'sha kelinlarimiz ham baxtli kelin bo'ladi. Degan bir fikrim yo'qmas. Keyin shu klassik adabiyotni boy eslatdingiz, endi zamonaviy adabiyotda endi bahorni tasvirlamagan shoirimiz yo'q. Endi mana Erkin Vohidovda, Abdulla Oripov, Halima Xudoyberdi va endi bu o'z aytmoqchi har bir shoir albatta juda ham ko'p aytaylik boshqacha bir xotirlab qalamida yurgizib o'tmasa bo'lmaydi. Muhammad Yusufda go'zal misralar bor. Mana hammamizga mashhur bo'lgan o'tdi qancha Navro'z olam deydi. Abdulla Oripov. Qancha Navro'zlar o'tib ketdi. Lekin sen bahorni sog'inmadingmi? Qayerdasan sevikli erkak? O'tdi qancha Navro'z olam, sensiz men ham bahor ham g'arib, sen bahorni sog'inmading. O'sha istayotgan odami yoki o'sha izlayotgan qalbidagi odami kez bahorda kelishini kutyapti. Shuning uchun bahorni sog'inmadingmi degan ma'noni bildirishimiz mumkin aka. Endi qo'shiqlar, bahor haqida yozilgan qo'shiqlar juda ham beqiyos yoki bo'lmasa ularni sanab o'tish uchun ham vaqt ko'p ketadi. Ularni izohlash uchun ham vaqt, chunki bu mavzu haligi tugamaydigan mavzu. Kayfiyat fasli, kayfiyat mavzusi. Shuning uchun buni xoh she'riyatda, xoh san'atda bo'lsin, shu aytib o'tilib ketilaverganda bu bahor birdan dariqo deydi Muqimiy. Endi qarang, o'sha mana shu bahor deydi. Ey dariqo birdan deydi. Bu bahor birdan dariqo talim yor bo'lmadi deydi. Ya'ni hech bir talim shu yor bo'lmadi deb o'sha bahoriy kayfiyat bilan bog'layapti. Endi shunaqa holatlarni Nodirada ham, Uvaysida ham, aytaylik keyingi ijodkorlar Cho'lponda ham uchratishimiz mumkin. Demak, ular hali zamonadagi nolishlarini, zamonadagi haligi chekkan azob uqubatlarini, o'sha shoir kechinmalarini fasldagi holatlarga bog'lab berishi yoki o'shunga yashirib berishi ham o'sha she'riyatni go'zal chiqishiga sabab bo'ladi. Rahmat katta. Aziz tomoshabinlar, sizlar Munavvar kun dasturini bahoriy kayfiyatda tomosha qilyapsiz degan umiddamiz. Aynan sizlarga kun yangi yil muborak bo'lsin deb qolamiz. Va yuqorida sizni ta'riflayotganimizda biz Bobur teatrini, ya'ni o'sha shahardagi Bobur teatrini badiiy rahbari deb tanishtirganmiz. Bugungi kunda aynan Bobur teatri hozirda katta rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda, lekin kengash, ya'ni badiiy kengash shu bilan birgalikda a'zolari, aktyorlar, xonandalar, qo'shiqchilar hammasi tayyorgarliklari bo'lsa kerak, bahorga qandaydir bir rejalar qanaqa ketyapti teatrda? Juda ham yaxshi bo'ldi. Lekin bu hozir biz o'z binoimizda ishlamasdan filarmoniya binosida ishlayapmiz. Xabar bor ministerlikning buyrug'i bilan. Filarmoniya xodimlari, rahbariyati bizni juda iliq kutib oldi va bizga chiroyli joylarni ajratib berdi. Endi lekin bu degani biz u yerda boshqa yerga borib ish qilmayapmiz degani emas. Qanday ish ketayotgan bo'lsa, teatr binosida, filarmoniyada shunday ketyapti, undan ham ortiqroq. Albatta, yaqindagina Soqov kelin spektaklini namoyish etdinglar. Yaqinda Soqov kelin spektakli qo'ydik, xabaringiz bo'lsa kerak. Shu spektakl juda ham tomoshabinlarga ma'qul bo'ldi. Bu spektaklni joy-joylarda qaytarmoqchimiz. Shu kunlarda yana bir katta tuhfa ustida ish olib boryapmiz, sovg'a tomoshabinlarga. O'shimiz madaniy jihatdan, tarixiy jihatdan juda ma'rifiy odamlarga boy joy. Endi o'zimizni tariximizni, o'zimizni yurtimizni tarixini ko'rsatish, ifoda etish sahnada, ekranda o'zi hammamizning burchimiz, vazifamiz. Shu tufayli biz o'shlik, sobiq o'shlik adiba, hozir O'zbekistonda yashovchi Sohibaxon Hoshimovani o'shda yashab ijod etgan Samarbonuning hayotini ifoda etuvchi musiqali drama bilan
şu xushnud etmoqchimiz. Aprel oylarini oxirlariga hozir juda katta taraddud ketyapti. Bundan tashqari yana teatrimizda katta mana binoning ochilishiga bino bitgandan keyin O'rta Osiyodan mehmonlar chaqirilishi nazarda tutilyapti. Bizning ministerligimiz tomonidan bu kuzatilib turibdi. Shuning uchun bir O'rta Osiyo xalqlarini jamlikka, birlikka chaqiruvchi o'sha 5-asr voqealaridayoq o'sha milliy o'sha mustaqillik yoki bo'lmasa o'sha millatlar orasidagi do'stlikni ifoda etuvchi xalqlar do'stligini, vatanni hali taqdirini uchun jon fido qilgan shunaqa tarixiy voqealarni ifoda etuvchi Attila tragediyasi fojiasini ministerlik tomonidan ministerlikning buyrug'i bilan sahnalashtirish arafasida turibmiz. Bundan tashqari joy-joylarda maktablarga, rayonlarga konsertlar, konsert brigadalari uyushtirilgan. Bahoriy kayfiyatni berish uchun mana 18-chi, 19-chi, 23, 22, 21 mart kunlari maktablarda, rayonlarda, xususan aytaylik mana Sharq maktabida, Rudakiy maktabida, Oybek maktabida konsert hamda Buratino asarlari bolalarga bayram tuhfasi sifatida ko'rsatiladi. Demak, Navro'z arafasida. Navro'z arafasida. Rahmat katta sizga. Aynan sizni bizning studiyamizga tashrif buyurib, mana shunday ma'lumotlarni berganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Biz aynan bugungi kunda yangi kun, yangilanish davrida turgan ekanmiz. O'zingizni tilaklaringiz ham kasblaringizga, ham yurtlarimizga bayramona tilaklaringizni bildirib o'tsangiz. Rahmat. Endi hurmatli yurtdoshlar, aziz o'shliklar, hurmatli butun Qirg'izistonimizni madaniyat, ma'rif sohasida mehnat qilayotgan aziz kasbdoshlar, eng avvalo yosharish, yangilanish fasli yurtimizga tinchlik olib kelsin. Birinchi, osmonimiz beg'ubor bo'lsin. Yurtda tinchlik bo'lsa, bunaqa bayramlar yarashadi. Yurtda osoyishtalik bo'lsa, shunaqa chiroyli suhbatlar yarashadi. Ijodiy uchrashuvlar yarashadi. Shuning uchun o'rtamizdagi millatlar o'rtasidagi do'stlik hech qachon nifoqqa uchramasin. Doim shunaqa bayramlarda bo'laylik. Shu Qirg'izistonni yaxshi-yaxshi amallar bilan, faqat gapimiz bilan, ishdagi amallarimiz bilan rivojlantirishga hammamiz qo'limizdan kelgan qaysi sohada bo'lsak, qo'limizdan kelgan xizmatimizni qilib, shu bayramona kayfiyat hech qachon tark etmasin, ayniqsa oilalarga, do'stlarimizga shunaqa bayramda katta-katta birinchi sog'lik, salomatlik, shunaqa bir yaxshi kayfiyatlar tilab qolishniga Alloh o'zi nasib etgan. Rahmat katta, sizga ham minnatdorchilik bildiramiz. Studiyamizga tashrif buyurib, o'zingizni, tilaklaringizni, fikrlaringizni bildirganingiz uchun ishlaringizda esa omadlar tilab qolamiz. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, sizlar bayram ko'rsatuvini tomosha qildingiz va eslatib o'tamiz, Navro'z to'g'risidagi ma'lumotlarni Filologiya fanlari nomzodi dotsent Bobur teatrining badiiy rahbari Ravshanbek aka Tursunov sizlarga, ya'ni o'zlarining fikrlarini bildirdilar. Sizlar bilan esa xayrlashar ekanmiz. Doimo yurtimiz quyoshli va osmonimiz musaffo bo'lsin deb qolamiz. Xonadoningizdan esa qut baraka arimasin. Har kuningiz Navroz bo'lsin deymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha omon bo'ling. Rahmat.